Ağalanmalar, selamun aleyküm az YouTube tomoşabinleri ve musafir de yürgen yurttaşlar, sağ salamat mısınız? Bugün haftanın seyşembe günü, sanamız 6. April. Biz Namangan vilayette Chust tumani Chust avtomobil bozoriga bordik. Bu bozordan sizler için dostlar 06, 09, Moskvich, 011'lerde video rolü kıldık. Görüyorsunuz albatta yoksa da like basıp gitmesinler, yoksa dislike basıp gitmesinler. Fikirlerinizi komentariyada yazıp kaldırıp gitmesinler. Hani video rolümüzü başladık. Bizi kanalımızı kollab, kuvvetlab, badeşke yaptırgan ek ülkelerimizi katılıkla rahmet edip. Video rolümüzü başlayalımız. Hani bu mesela gittik. Dostlar ben hemen maşinalarını görürüzler ki. Çüz avtomobil bozorga. Bitti kepti. 09. 1992 yılda işlep çıkarılırken eken. Saka diskeler kop koyulurken eken. Maşinaya çöt ki karab koyulurken eken. Görürüzler ki bir. Kızıkkanlar bulsa 09'ge. Maşina çok tayyorlab qo'yildi. Salonlarını bitta ko'rsatib o'tamiz. Salonları chiroyli holatda turibdi. Tagida poli tashlanmagan ekan, lelonni bor ekan. Mana bunaqa chexollari bor ekan orqalarida. Ko'rpachalarni qo'yib qo'yibdi. Avto sistemalar bor maşinanı. Hamma joyi. Sakatskalarni qo'yib qo'yibmiz aka, balonlari 50% ekan. Arka balonlar için, arka balonlar için bir kılak için. 50% için. Açın yine bir tek görelim, motor kısımlarını koşat verelim. Bana motor kısımları. Akümülatörümüz yakışı mı? Ya, yangi ake. Akümülatör kıştın çıkadı. Aa, fil bir metanlar, temir metanları var. 65 litrelik temir motor, metanlar. Motor asfot için. 1.5, motor asfot yok. Motor asfot yok. Asfot yok iyi mi? Eşit mi yok? Motor asfot yok. Hada oylar kanı kı? Çiki çiki ake, hemen zor. Hada oyları koyulgen, tayyor. Hada oylar tayyor maşinan. Olup minasız. Pulun neç pul yapız endi bunu? 5 milyon hem bu. Yüklar yan var mı kim bunu? Yüklar ablan eken. Açılar mı yüklü? Neç milyon kemi var dedik eki bunu? 15 milyon kemi 15 milyon son kemi var. Berter variantki geliş oramız mı? Boyge gelişemez. Boyge variantki kem bir oramız. Variantki kem bir oramız. Variantki vermeyemiz. Vermeyemiz mi? 15 milyon bir tek koyan bir oramız. Berter. Berter'ge geliş oramız. Kanaka maşınımız var. Devoge hem Lüboyge maşını. Devoge. Lüboy maşınıge Berter bor. Pulunu ayıtıp öttük. Telefon rakamını kaldırıp gitmemiz ha? 99'lik. 99'lik kodu bile. 060. 060. 60-41. 60-41. Akeke telefon kılıp bir moral gelişip satı oluşlar mümkün. 8'den telefon kılmasın. Keçkorun yine 8'den gelin telefon kılmasıdır. Kurasıdır dostlar. Rahmet sağ olasın. Bazarınızı versin. Navbatdagi 06'ını görüyorsunuzlarca 1986 yılda işler çıkarılgan. Ya 1987 yılda üzür dostlar 1987 yılda işler çıkarılgan 06 avtomobil balonlarını yangi koyduktu. Arka balonlarını hem de kursatı varamız arka balonları ya. Yangi koyduktu arka balonlarını ya. Maşina ideal halatta. Ake bunun kraskeler kanda kayken. Kayırlarda derler var mı yok mu? Salonları. Lelonni bor, mana chexollari bor, ko'rpachalarni qo'yib qo'yibdi. Tarpedagi mana chexollarni qo'yib qo'yibdi. Barlar bor. Mashinani hadoylarda motor rasxodlari yo'q. Yo'q, faqat minish kerak, olish kerak, minish kerak. Dokumentlar joyida, general nima farmlar ham bo'laveradi. General nima farmlar ham bo'laveradi, hammasi bo'laveradi. Pulni necha pul deyapmiz endi buni? Puli yopishtirib aytganda 17 million. 17 million so'm, jicha kami bor. Savdosi bo'lgan bo'lmaganmi? Endi keldik. Endi keldik. Oldin bo'lmagan, uyda ham bo'lmagan savdosi. Uyda ham bo'lmagan savdosi 17 million so'm kami bor. Barter variantga kelishamizmi? Faqat naqd pulga. Telefon raqamini qoldirib ketamiz-a? 99. 99lik kodi bilan 519. 519 52 60. 50 2 2 68. 68. Akaga bemalol telefon qilib aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat, bozoringiz bersin, salomat bo'lasiz. Dostlar, navbatdagi 011 ni ko'rdinglarchi, 1987 yılda ishlab chiqarilgan Jiguli. Mashina chotki tayyorlab qo'yilgan mana. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin, o'zi ko'rinib ham turibdi. Balonlarni yangi qo'yib qo'yibmiz aka balonlarni. Arqa balonlarchi? Arqa balonni yangi balon qo'yib qo'yilibdi. Orqaga tonirovkami, pardami? Orqa tonirovka. Bu parda ekan, yon boshlaydi o'g'a. Mana bu mashina. Parda. Maşinanın duruş halatları bütün salonları bilan bitta tanıştırıp oramız. Salonları lelonun qilingan. Pulni tashlab qo'yilgan chexollari bor. Avto sistemalar aytib turibdi. Avto sistemalar bor. Tarpedagi chexollar tashlab qo'yilgan. Maşinanın salonda kamchiligi yo'q. Temir metani bormi aka buni?
65 talik, 70 talik. 65 talik temir metallari bor. Benzinga ham yuraveradi. Motor rasxodlari? Yo'q, hadovoylarda. Mashina minib ko'radi, yoqmasa qaytarib oladi. Mashinani minib ko'rasiz? Yo'q, umuman. Kamchiligi yo'q. Minib ko'rasiz, kamchiligi bo'lsa, bemalol qaytarib yuraverasiz. Pul necha pul deyapsiz? 18 million kam. 18 million so'm kami bor. Barter variantga kelishaveramizmi? Kelishaveramiz. Barter variantga kelishaveramiz, 18 million so'm kami bor. Aka, buni savdosi bo'lgan bo'lmaganmi? Nech pulga berilmagan? 14,5 million so'mga berilmagan, 14,5 million so'mdan tepasiga bemalol telefon qilib aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Telefon raqamini qoldirib ketamiz. 94lik kodi bilan 501 0293 0293 akaga bemalol telefon qilib aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'lasiz. Navbatdagi 06 ni ko'rsizlarchi, 1985 dedik-ku. Mana do'stlar, mashinani holati bir ko'rsizlarchi. Balonlari 60% ekan. Orqa balonlari ham shu holatda. Mashinani tomondan ko'rinish holatlari. Telefon raqamlari mana bu yerda turibdi, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Salon qismlari bilan bitta tanishtirib o'ramiz. O, salonlar lelonim qilingan. Chexollari bor. Mana bunaqa, mana bu yerga chiroyli qilib bunaqa svetlarni qo'yib, audio sistemalarni qo'yib qo'yibdi. Mashina ichiga ishlov berib qo'yibdi ozgina. Orqalarda pardalar. Aka, motor rasxodlari qanaqa? Motor rasxodi yo'q. Dokumentlari? Dokumentlari joyda. Motor rasxodi yo'q, hadovoylari joyda. Qisqasi, olish kerak, minish kerak. Minish kerak. Minish kerak. Pulni necha pul deyapsiz? 18 million ozgina kam. 18 million so'm ozgina kami bor. Barter variantiga kelishamizmi? Kelishamiz. Kelishaveramiz. Barterga ham variantga ham kelishaveramiz. Signalizatsiyalari bor. Pul signalizatsiyasi hamma joyida. 18 million so'm kami bor. Kami bor. Savdosi bo'lganmi? Bo'lgan. Necha pulga bermaganmiz? 14,5 million so'm berilmagan, 14,5 million so'mning tepasiga bemalol telefon qilib aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Telefon raqamini qoldirib ketamiz. 93 93lik kodi bilan 496 18 18 38 38. Akaga bemalol telefon qilib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat aka, bozoringiz bersin, salomat bo'lasiz. Navbatdagi Moskvichni ko'rsizlarchi, Jigulilar qatoridan Moskvich 1987 dedik-ku, 87-chi yilda ishlab chiqarilgan Moskvich avtomobili. Ko'rsizlarchi, kamchiliklari bo'lsa bemalol aytishlaringiz mumkin. Kommentariyaga yozib qoldirasizlar. Balonlari yaxshi holatda, oldi balonlari ham yaxshi holatda, 50% balonlar. Polk tashlab qo'yilgan, chexollar qilib qo'yilgan, audio sistema qo'yib qo'yilgan. Mashinani salonda kamchiligi yo'q, xudo xolasa. Motor rasxodlari qanaqa aka buni? Motor rasxodi yo'q, hadovoylari qanaqa? Hadovoylari bo'lgan. Motorda rasxodi yo'q, dokumentlari bor, hammasi joyida, hammasi joyida. Necha pul so'rayapsiz endi bunga? 15 million. 15 million so'm kami bor. Barter variantga kelishaveramizmi? Yo'q, yo'q. Barter variantga kelishmaymiz, faqat naqd pulga. Faqat naqd pulga 15 million so'm kami bor. Savdosi bo'lganmi aka buni? Bo'lgan. Necha pul ko'rgan? 12 million. 12 million so'mga berilmagan. 12 million so'mdan tepasiga bemalol telefon qilib aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Telefon raqamini qoldirib ketamiz. 88lik kodi bilan 230 30 01 30 01. Akaga bemalol telefon qilib aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat, bozoringizni bersin, salomat bo'lasiz. Navbatdagi 06 ni ko'rsizlarchi, 1995 dedik. 95-chi yilda ishlab chiqarilgan 06 ni bir ko'rsizlarchi. Mashinani balonlari 80-90% ekan balonlari. Oldilari ham, orqalari ham shunaqa ekan. Salon qismlari bilan tanishtirib olsak, salonlar lelonim bo'lgan, chexollari bor. Orqalariga pardalar qo'yib qo'yilgan, audio sistemalar qo'yib qo'yilgan. Mashinani salonda bitta polik xolos. Temir metallari bor aka? Bor. Temir metallari, 80 tarif temir metallari, zapas balonlari, taglari butun zanglashni boshlamagan. Aka, mashinani tashqari tomondan turishidan kamchiligi yo'q. Turishidan kamchiligi yo'q. Motor rasxodlari qanaqa? Yo'q, yo'q. Motor rasxodi yo'qmi? Hadovoylarchi? Zo'r ham yo'q. Hadovoy ham joyida. Pulichi, puli zo'r emasmi? Pulini yaqinroq qilib aytib beramiz endi, ha? 24 dan tushib beramiz. 24 million so'm kami bor. Barter variantga kelishaveramizmi? Barter qilaveramiz. Barter qilaveramiz. Barter qilaveramiz. Aka, savdosi bo'lganmi buni? Yo'q, yo'q, endi chiqdi. Savdosi bo'lmagan. Endi chiqdi. Telefon raqamini qoldirib ketamiz, ha? 99lik kodi bilan 870 870 05
90. Akaga bemalol telefon qilib kelishlari mumkin. Barteri ham bor. Variantga bermaymiz, ha? Yo'q. Barteri bor. Rahmat, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'lasiz. Navbatdagi 06 ni ko'rsizlarchi? 1990-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mashinani tomondan ko'rinish holatlarini qisqacha tanishtirib o'rsak sizlarga. Balonlari yaxshi, yangi balon qo'yilibdi. Orqa oldilari ham balonlari yaxshi balon ekan. Yangi 80-90, qachon 90% ekan balonlari, motorlari. Aka, motor rasxodlari qanaqa buni? Motorda rasxod bir hal atletkada motor. Antifriz suv akkumulyatorlari. Antifriz mashinani salonlari polik tashlab qo'yilgan, lilonim bo'lmagan, chexollari joyida, avtosistemalar bor, avtosistemalar sayrab turibdi. Mashina yaxshi holatda. Orqalariga tanglovka qo'yilgan. Aka, buni pulini nech bo'lyapmiz? 3.5 ming dollar kami bor. Barter variantga kelishamizmi? Barterga variantga ham kelishaveramiz. Barterga kelishaveramiz. 30% kraskasi bor. 30% 25% kraskasi bor. Udarlari, qattiq udarlari yo'qmi? Qattiq udarlari yo'q, 30% betida kraskalari bor. Savdosi bo'lganmi uni? Bo'lmagan. Savdosi bo'lmagan. Birinchi marta bozorga chiqishi. Telefon raqamini qoldirib ketamiz, ha? Aytvaringda. 99 lik kod bilan 870 0590. Akaga bemalol telefon qilib aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Bu mashina bilan mana shu mashina bitta akadan bemalol telefon qilib aloqaga chiqib, kelishib sotib olaverasizlar. Rahmat aka, bozorlaringiz bersin. Mana bu 06 ni ham ko'rsizlarchi? 1988 dedik aka, buni 88-yilda ishlab chiqarilgan 06. Balonlari oldi balonlari yangi. 90% ekan, orqalari 80% ekan balonlari. Temir metallari bor, bez diska zapas balonlari bor. Orqasiga orqasida zanglagan paynay joylari yo'q. Mana chexol tashlab qo'yilibdi. Salonlari salonlarga lelon bo'lmagan, polik tashlab qo'yilgan, chexollar qo'yib qo'yilgan, bar qo'yib qo'yilgan, avtosistema yo'q. Kolonkani ham yechib olgan ekanmiz, ha? Kolonkani ham motorlarda motor rasxodi yo'q. Antifriz suv akkumulyatorlar bor. Antifriz. Mashinani dokumentlari joyida. Kraskalari qanaqa? Polni asfaltga sepilgan. Udarlarichi? Udari yo'q. Detallari mashmagan. Pulini nech bilyapmiz? 22 million kami. 22 million so'm kami bor. Barter variantiga kelishmaymiz buni? Barter. Barterga kelishaveramiz, variantga yo'q. Barterga kelishaveramiz. Pulini aytib o'tdik. Telefon raqamini qoldirib ketamiz, ha? Savdosi bo'lganmi aka buni, bo'lmaganmi? Savdosi bo'lmagan. 91 lik kod bilan 139 58 58 akaga bemalol telefon qilib aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'lasiz. 06 mazkur ishlardan videorolikimizni yakunladik. Agar sizlarga ma'qul bo'lsa, bo'lgan bo'lsa videorolikimiz bitta like bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib ketishni unutmang. Bizdan chiqadigan videoroliklarni birinchilardan bo'lib ko'rishni unutmang.